Yo, insonlar. Bugun 9-sentyabr, ya'ni 09:09. Gruppada yozganimdek, bugun iPhone 16 ni prezentatsiyasi bo'ladi va Kamina bugun diplom oldi. Yema. O'sha bilmadim. Emotsiyalar zo'r. O'ylab turibman. Hozir shu zo'r kayfiyat bilan bitta Chorsuga borib kafanlik o'rsam ekan. Chunki vaqtim hozir bor, chunki bugunga javob olganman. Shu bilan ertasi shanba ishga shomib ketaman. Uy, o'qish, ish, o'qish deb, o'qish tugadi aytganda. Uy, ish, yana o'zimni boshqa rejalarim. Shu bilan boshqa ish narsaga vaqt topolmay qolishim mumkin. Bugun ishdan javob so'raganman, bemalolroqman. Shuning uchun Chorsuga borib turib bitta kafanlik qarasam ekan o'zimga. Endi bu yaxshi niyatda. Olib qo'ymoqchi bo'lgan sababi erta kimnidir cho'ntagiga u ham zarar bo'lishi mumkin. Ya'ni o'ylab qoladi, og'ir kelib qolishi mumkin. Shuning uchun tinchgina hozir o'zimni imkonim bo'lganda, o'zimni vaqtim bo'lganda hozir borib olib qo'ysam mo'jiza foyda bo'lar o'zimga deb o'yladim. Va men va'da qilganimdek bugun Chorsudaman. Let's go. Kelmaganimga 1 yildan oshdi. Shuna metrodan chiqishimga anu yengizdanani ko'rib, anu eski Moskva gazetasini boshqatdan qurib yuborishdi bular deb. Оказывается, bu tarafda ekan. Esimdan chiqib ketdi-da. Endi so'rab-so'rab kabani topishadi-yu. Biz ham so'rab-so'rab xudo xolasa qaysi tarafda sotishlarini bilamiz-da hozir. Xo'p, uni ichida nimalar bo'ladi aka? Hammasi iymanda faqat to'rtta bo'ladi. Aha. To'rtta paxtasi i tom ko'rpasi bilan vaqtinchalik bo'ladi. Bu uzunligi qanaqa bo'ladi ichida? 1 metr bo'ladi. Yo'q, 80 bo'ladi. Bu yerga narxi qancha buni? 450 hamma kampiray. Ha. Bo'ldi. 250. Bitta shundan oldik xudo xolasa. Yaxshi niyat. Bu videoni ko'rib turib kelmoqchi bo'lganlarga shuni lokatsiyani tushuntiraman. Yo'q, prosta YouTube kanalimiz bor. Shunda mana bu eski Moskva Chorsu mehmonxonasini teydan kiraverishda chinni buyumlarimi nima? Chinni savdo kompleksi. Ha, milliy chopon. Shunda kiraverishda mana shuni darvozadan tegdi. Sotishar ekan. 20 ta sotishdim. Ichkariga kirib qidiraman deb, qiynalaman deb o'ylagandim. Shunda kirishim bilan topdim. Yaxshi. Xo'p, bittasi narxi 450 ming so'm ekan. Hozir bitta oldik endi. Ayo, yomon ana chug'ur qilishar ekan. Xullas, yaxshi niyat bilan. Yo, eshikdan kirib kelishim bilan topdim deb gap yo'q lekin. Buyaga niyatimiz xolis ekan. Tovuq va xoroz voylar. Xullas, kafanlik oldik. Moqchiman, qo'shimcha filus. Buni hozir olib qo'ygan sababi u yaxshi niyatda. Endi hamma har xil niyat qiladi, endi mana yaxshi niyat. Boyagi endi odamni hayoti qachon tugashini bilmaymiz. Tasodifan nimadir bo'lib umrimiz nihoyasiga yetganda kimdir mana shu hatto kafanlikni olishi ham bir kimdir cho'ntagiga og'ir kelishi mumkin-da. Cho'ntagiga og'ir kelmasligi uchun biz oldini olib qo'ydik hozir. Yaxshi, bir ko'nglim xotirjam endi yuramanda. Eyvallo. Oldin chetda yurganda zirakdim. Chetda yurganda o'ylardim-da, voy, mana shu yerda nimadir bo'lib qolib, qolib ketsa nima bo'ladi deb. Endi ko'ngil to'q, bemalo. Mana oborib qo'yib. Bu butun umrga siz bilan qoladi-da, ani. Men butun dunyoda yig'ganingizni olib keta olmasangiz, mana shu mana shu materialni olib keta olasizda endi. Endi bu ham 52 chunki har xil vaziyat bo'ladi. Tasavvur qilyapsizlarmi mana shu sizlar bilan yotadi qabrda. Dahshat. Xullas
Boyaga akanın nomerlarini olib qoldim. Boyaga lokatsiyasini tasha olmayman, nomerlarini yozib qo'yaman videoga ham, i kommentariyasiga ham videolar nomerlarini yozib qo'yaman. Kim shu videodan keyin ana mana o'qib qo'yishim kerak degan nima deydi fikr kelgan bo'lsa telefon qilib sen kelaverasizlar, 24 soat ishlashar ekan. Bemalol kelaverasizlar. Shu o'rinda как раз qaranglar. Chor suv. Ma'nosi kim chiqishi chor tojikcha to'r degani. Suv endi suv. Hozirgi Toshkent Moskva gostinitsasi mana bu Chorsu mehmonxonasi o'rnida oldin blok bo'lgan. O'shani to'rtta irmog'i bo'lgan. O'shanga nisbat qilib chor to'r suv. To'rtta irmoqli suv degan ma'noda chorsu so'zi kelib chiqqanda, mana shu yerda hozir yozuv mana grammatik to'g'ri yozib qo'yilganda mana bo'lib chor suv. O'zi udan keyin v ham qo'ysa bo'lardi, endi endi shevada chor suv bo'lib ketganda. Shunday gaplar. Bizda Toshkent vaqti bilan 10:51 mi, 31 mi, vallohu alam. 51 ekan. Mana sekin ketyapmiz uyga qarab. Xursandman bugun qandaydir o'zimni sherigimni topdim.